Ekologiya organiga yangi vakolatlar va hatto politsiya maqomi berildi. Vaziyat endi o'zgararmikin? Uy-joyga spekulativ talab pasaydi. Bozordagi narx pufagi so'rilib ketdimi? Elektr tarmoqlarini ham xususiy sektor boshqaradi. Bu yangilik birinchi bo'lib qaysi viloyatda bo'lishi oydinlashdi. Oxiri ko'rinmas korrupsiya. Yangiliklar lentasida yana poraxo'rliklar hit paradi. Assalomu alaykum. Ortda qolayotgan haftaning O'zbekiston hayotiga oid ayrim yangiliklari Kun.uz haftanomasida. 21-noyabr kuni Toshkent shahri havosining iflosligi bo'yicha yana bir bor dunyo reytingida birinchi o'ringa chiqdi. Bu kuzdan bahorgacha yangilik emas, odatiy holga aylanib qolgani uchun ko'pincha haftalik dayjestlarimizda bu faktni aytib o'tirmaymiz. Lekin bu gal vaziyatga rasmiylarning reaksiyasi boshqacharoq bo'ldi. Juma kuni Toshkentda changni bostirish uchun yo'llar va daraxtlarga suv sepila boshlandi. Mavsum tugaganiga qaramay, favvoralar va mikroiqlim tizimlari ham yoqib qo'yildi. Poytaxt hokimligiga ko'ra, bu chora muammo ildizlarini bartaraf eta olmasa ham, bir necha soat ichida changni sezilarli kamaytirish imkonini berar ekan. Bu usul ilmiy asosga ega bo'lib, dunyoning qator yirik shaharlarida ham havo ifloslanishi avj olgan davrlarda qo'llaniladi, deyiladi hokimlik bayonotida. Ekologiya qo'mitasining bu haqdagi xabarida esa Toshkentda havo ifloslanishini kamaytirish uchun tezkor shtab tuzilgani, vaziyatni barqarorlashtirish uchun barcha choralar ko'rilayotgani aytilgan. O'tgan haftadagi dayjestimizda IQ Air portali orqali Toshkentdagi havo sifatini kuzatib borayotganlar soni 600 mingga yaqinlashib qolganini aytgan edik. Atigi bir hafta ichida bu raqam qariyb 200 mingtaga oshib, 800 mingga yaqinlashib qoldi. Ijtimoiy tarmoqlar esa changli Toshkent suratlari bilan to'lyapti. Ayni bitta joydan avval va hozir olingan suratlarda hozir shaharni sarg'ish tuman qoplab olgandek ko'rinadi. Lekin afsuski, bu tuman emas, o'pkamizni to'ldirayotgan g'ubor. Avvallari xorij xabarlarida ko'rganimiz smogning ayni o'zginasi. O'zgidromet izohiga ko'ra, havoning bunchalik yomonlashib ketishida antropogen omillardan tashqari tabiiy omillarning ham roli bor. Havo haroratining keskin o'zgarishi, chang ko'tarilishi bilan kechadigan inversiya jarayonini keltirib chiqargan. Meteorologlar bunday sharoitda respublika aholisi, ayniqsa Toshkentda yashovchilarni ko'chaga kamroq chiqish, chiqqanda ham niqob taqish, bolalar, keksalar va surunkali kasalligi borlarning iloji boricha iflos havodan himoya qilishga chaqiryapti. Rasmiy manbalardan havo sifatiga oid ma'lumotlarni muntazam kuzatib borish ham tavsiya qilinadi. Seshanba kuni imzolangan prezident qarori bilan ekologik vaziyatni barqarorlashtirishga oid qator choralar belgilandi. Avvalo, ekologiya organining vakolatlari va moliyaviy ta'minoti oshirilyapti. Ekologiya vazirligi Vazirlar Mahkamasi tarkibidan chiqarilib, ekologiya qo'mitasi sifatida qayta tashkil etildi. Institutsional mustaqillikka erishgan va endi faqat prezidentga bo'ysunadigan qo'mita raisi Aziz Abduhakimov bir vaqtning o'zida prezident maslahatchisi sifatida ham faoliyat yuritadi. Abduhakimov shuningdek yangi tashkil etilayotgan ekopolitsiya boshlig'i lavozimini ham egallaydi. Ekopolitsiya shu paytgacha faoliyat yuritib kelgan ekologiya inspeksiyasi va tabiatni muhofaza qilish bo'yicha hududiy prokuraturalar negizida tashkil etiladi. Ekopolitsiya xodimlari jismoniy kuch ishlatish, elektroshoker, rezina o'qli va to'r otuvchi qurollarni qo'llash huquqiga ega deb belgilandi. Ularning maxsus kiyimiga body kameralar o'rnatiladi. Tashkiliy yangiliklardan yana biri tuman ekologiya bo'limlari hokimlar bo'ysunuviga o'tmaydigan bo'ldi. Bundan tashqari endi hatto Vazirlar Mahkamasi ham na daraxt kesishga, na daraxtlarni ko'chirib o'tkazishga ruxsat bera oladi. Prezident qarori bilan bosh vazirdan tortib barcha vazirlar, idoralar rahbarlari va hokimlargacha daraxt va butalarni kesish va ko'chirishni nazarda tutuvchi har qanaqa turdagi hujjatni qabul qilishi qat'iyan taqiqlandi. Vazirlar Mahkamasining ekologiya sohasidagi qonunchilik talablariga rioya qilmaslikka istisno tariqasida ruxsat berish vakolati ham bekor qilindi. Shuningdek, tabiatga zarar yetkazganlik uchun kompensatsiya to'lovlaridan imtiyoz olganlarning barchasi bu imtiyozidan mahrum qilindi.
Qarorga asosan yashillikni saqlab qolish tarafdori bo'lgan jamoatchilik ixtiyorida yangi vosita paydo bo'lishi kutilyapti. Agar topshiriq o'z vaqtida bajarilsa, 2026-yil 1-apreldan e'tiboran mahallalarda daraxtlar o'sib turgan va hali egasini topib ulgurmagan yer maydonlarini jamoatchilik ixtiyorida saqlab qolish uchun Davlat xizmatlari markazi yoki my.gov.uz portali orqali tashabbus kiritish imkoniyati yaratiladi. Bu tashabbusga mahalla ahlining kamida 10% rozi bo'lgan taqdirda bu yer maydonini olib qo'yish va boshqa maqsadlar uchun ajratishga taqiq qo'yiladi. Bu taqiq kadastr bazasida ham aks etadi. Natijada odamlar o'zlari bexabar holda mahallasidagi daraxtzordan ajralib qolishining oldi olinadi. Havo ifloslanishi muammosiga kelsak, qarorga bu bo'yicha ham ayrim choralar kiritilgan. Xususan, yil oxirigacha Toshkent shahri va Toshkent viloyatidagi issiqxonalarni tabiiy gaz bilan barqaror ta'minlash bo'yicha tashkiliy texnik takliflar ishlab chiqilishi belgilandi. 1-dekabrdan AI-80 benzini sotuvini to'xtatish, mazut va shunga o'xshash yuqori ifloslantiruvchi yoqilg'ilardan foydalanganlik uchun javobgarlik kiritish, tig'iz vaqtlarda yuk avtomobillari harakatini cheklash ham ko'zda tutilgan. Qurilish sohasida esa developerlar oldiga yangi talablar qo'yilishi mumkin. Qurilish obyektining yaqiniga onlayn kamera va havo sifatini monitoring qilib boruvchi stansiya o'rnatish, binolarni loyihalashtirishda shamol yo'nalishi va tezligini ham inobatga olish kabi talablar shular jumlasidan. Qarordan ekologiya xodimlarining malakasini oshirish, ularning martaba darajalarini joriy qilish va shunga qarab oylik maoshiga qo'shimcha ustama to'lash kabi yangiliklar ham o'rin olgan. Sohadagi eng taniqli kishilardan biri ekologiya vaziri maslahatchisi Rasul Kusherbayev esa lavozimidan ozod qilindi. Iste'fosi ma'lum bo'lgan kuni Kusherbayevning o'zi AQShning Toshkentdagi elchisi bilan uchrashganini ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, uchrashuvda O'zbekistonning tashqi siyosati, ekologik holat, fuqarolik jamiyati va parlament instituti, inson huquqlari va vijdon erkinligi haqida so'z borgan. O'zbekistonda uy-joy bozoridagi pufak so'rilib ketganga o'xshaydi. Markaziy bank tahlillariga ko'ra, uy-joylarning bozor narxi mulkning real qiymati bilan deyarli tenglashgan. Bozordagi o'sish avjiga chiqqan 2023-yilda uylar narxi fundamental qiymatidan 23% gacha, 2024-yilda esa 18% gacha baland bo'lgan. 2025-yilning birinchi yarmiga kelib esa bu farq 4% gacha qisqargan. Markaziy bankning izohlashicha, bir yil ichidagi bunday sezilarli dinamika ko'chmas mulk bozorida taklifning sezilarli ortgani, spekulativ talabning pasaygani va qurilish qilish xarajatlarining oshgani bilan bog'liq. Oddiyroq aytganda, uylar narxidagi yuqoriga sakrashlar to'xtaganidan keyin yashash uchun emas, keyinroq qimmatiga sotish niyatida uy sotib oluvchi investorlarning qiziqishi susaygan. Shu bilan bir paytda sotuvdagi uylar soni ham oshgan. Boshqa tomondan, qurilish xarajatlarining oshishi uy-joyning fundamental qiymati ko'tarilishiga olib kelgan. Natijada bozordagi pufak hajmi sezilarli darajada kichraygan. Shu bilan birga Markaziy bankning bu hisoboti 2025-yil iyunidan keyingi vaziyatni qamrab olmaydi. Iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi ma'lumotiga ko'ra, so'nggi paytlarda ko'chmas mulk bozori yana jonlangan. Oktyabr oyida 27 mingdan ortiq oldi-sotdi bitimlari rasmiylashtirilgan bo'lib, bu ajiotaj eng yuqori nuqtasiga chiqqan 2023-yil avgustidan keyingi davr uchun maksimal ko'rsatkich. Narxlarga kelsak, Toshkent shahrida birlamchi bozordagi uylar narxi oxirgi bir yilda 2,1% ga oshgan. Ikkilamchi bozordagi uylar esa 1% ga arzonlashgan. Qonunchilikka ko'ra 1-yanvardan e'tiboran barcha quruvchilar ulush kiritish asosidagi loyihalarini escrow tizimi orqali amalga oshirishi majburiy bo'ladi. Ya'ni, mijozlar hali bitmagan uy uchun pulni quruvchiga to'lamasdan bankdagi escrow hisob raqamiga qo'yadi va bu pullar toki uy bitmaguncha quruvchining qo'liga berilmaydi. Bunda banklar escrow hisob varag'ida ulushdorlarning pullari turgani sababli quruvchiga arzonroq stavkada kredit beradi. Shu tariqa firibgarlik holatlarining oldi olinishi ko'zda tutilgan. Shu hafta uy-joylar sonini ko'paytirish bo'yicha ham prezident farmoni e'lon qilindi. Unga ko'ra 2040-yilga borib har yili quriladigan yangi xonadonlar soni 421 mingtaga olib chiqilishi kerak. Taqqoslash uchun 2024-yilda bu ko'rsatkich 100 mingta bo'lgan. 2040-yilgacha ipoteka krediti portfelini 10 barobardan ortiq ko'paytirgan holda 57 milliard dollarga yetkazish ham ko'zda tutilyapti. Belgilangan rejalar natijasida 2040-yilga borib O'zbekistondagi jami uy-joylarning 50%ni zamonaviy uy-joylar tashkil qilish kerak. Farmon bilan uy-joy bozorini barqaror rivojlantirish uchun urbanizatsiya qo'mitasi ham tuzildi.
Kadastr agentligi Iqtisodiyot vazirligi huzuridan chiqarilib, yangi qo'mita tizimiga o'tkazildi. Urbanizatsiya qo'mitasiga Sherzod Qutbiyev raislik qiladi. U boshqarib kelgan soliq qo'mitasiga esa kadastr agentligi direktori Farruh Po'latov rais etib tayinlandi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda 2019-yilda ham urbanizatsiya agentligi tashkil etilgan, lekin oradan 1 yil o'tar o'tmay funksiyalari Qurilish vazirligiga o'tkazilgan holda tugatib yuborilgan edi. So'nggi paytlarda Ichki ishlar vazirligi tizimidagi hayratomuz jinoyatlar haqida xabarlar ko'payib boryapti. Kun.uz'ning navbatdagi surishtiruvidan ma'lum bo'lishicha, o'tgan yili yoz oylarida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasining 8 nafar tezkor xodimi fuqaroning 233 ming dollar mablag'ini tortib olgan. Ya'ni chekka bir tumanda emas, poytaxtning qoq markazida bir emas 8 nafar xodim davlat bergan pagondan foydalanib, kuppa kunduzi reyderlik qilgan. Voqea fuqarolik kiyimidagi 3 nafar xodim Ichki ishlar vazirligi binosiga yaqin joydagi kafeda tushlik qilib o'tirgan bir dasturchini ushlab olib ketishidan boshlanadi. Sud hujjatlariga ko'ra, tezkor xodimlar 2 fuqaroni Ichki ishlar binosiga olib borib, bosim va qiynoqlar qo'llagan holda ularning elektron hamyonidagi kriptovalyutalarni o'zlariga tegishli boshqa hamyonga o'tkazib olishgan. So'ng aktivlarni naqdlashtirib, o'zaro bo'lishib olishgan. Tasavvur qilyapsizmi? Tintuv davrida xodimlarning uyi va xizmatxonalaridan jami 170 ming dollardan oshiq pul mablag'lari va giyohvand moddalar topilgan. Keyinchalik sud hukmi bilan jinoyatchilardan 3 nafari 11 yilga, yana 2 nafari 10 yilga, qolganlari esa turli muddatlarga qamalgan. Keyingi ikkita instansiyada ham birlamchi sud hukmi o'zgarishsiz qoldirilgan. Hafta davomida tizimdagi boshqa jinoyatlar haqida ham xabarlar tarqaldi. Davlat xavfsizlik xizmati xabariga ko'ra, Sirdaryo viloyatining Xovos tumanida Ichki ishlar boshqarmasining 2 xodimi pora olayotganda qo'lga tushgan. Xabarda aytilishicha, oktyabr oyida tumandagi fermerlardan biri dalasidagi polietilen sellofanlar o'g'irlab ketilgani yuzasidan ichki ishlarga murojaat qilgan. O'g'irlikni o'rganish davomida podpolkovnik va mayor unvonidagi katta tezkor xodimlar 4 nafar gumondorni idoraga olib borib, ularni qamab yuborish bilan qo'rqitgan va ishni bosti-bosti qilish evaziga 55 million so'm talab qilgan. Xodimlar avvaliga 24 million so'm olgani, yana 11 million so'm olayotgan paytda qo'lga tushgani aytilyapti. Jizzaxda esa 2 nafar yo'l patrul xizmati xodimi tezkor tadbirlarda qo'lga olindi. Kun.uz manbasiga ko'ra, ulardan biri spirtli ichimlik ichgan haydovchiga chora ko'rmaslik evaziga 1,5 ming dollar so'rab 18 million so'm olgan, ikkinchisi esa 1 million so'm bilan ushlangan. Har ikki holat bo'yicha ham rasmiy ma'lumot berilmadi. Pora bilan ushlandi turkumidagi yangiliklarda boshqa sohalar xodimlari ham bor. Masalan, Toshkent shahar soliq boshqarmasi bosh inspektori 5 ming dollar bilan qo'lga tushdi. DXX xabariga ko'ra, u shuncha pulni 8 milliard 700 million so'mlik qo'shimcha soliqni bekor qilib berish evaziga olgan. Boshqa bir holatda Sirdaryo viloyati soliq boshqarmasining sho'ba boshlig'i va bosh inspektor lavozimlarida ishlovchi 2 mansabdori tadbirkorning soliq qarzini kamaytirib berish evaziga 1,5 ming dollar olgan paytida ushlandi. Korrupsiyaga qo'l urgan amaldorlardan yana biri MIBning Farg'ona tuman bo'limi boshlig'i. Kun.uz ixtiyoridagi sud hukmiga ko'ra, u sudning ijro varaqasi bo'yicha ijro harakatlarini yakunlab berish evaziga 2 ming dollar talab qilib, shundan 1200 dollarini olgan, qolgan 800 dollarini olayotganda qo'lga tushgan. E'tiborlisi, u sudda bergan ko'rsatmasida bu pullarni ishxonasini ta'mirlash niyatida olganini aytgan. Sud Farg'ona tuman majburiy ijro byurosi boshlig'ini 3 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Hafta davomida shuningdek Sariosiyo tumani hokimi o'rinbosari 500 dollarlik pora ishi bo'yicha 3 yilga qamalgani, Toshkent viloyati hokimligi huzuridagi yagona buyurtmachi xizmati bosh yurist konsulti 8400 dollar bilan qo'lga tushgani ham ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari, Namangan shahrida ta'lim tizimi mansabdorlari tashkil etgan bunker fosh etildi. Bu yerda attestatsiya imtihonlari payti o'qituvchilarga masofadan turib yordam berilgan. Tashkilotchilar bu xizmati bilan sentyabr-oktyabr oylarida o'qituvchilardan jami 25 ming dollar yig'ib olgani aytilyapti. Bu hafta yana nimalar ro'y berdi? Hududiy elektr tarmoqlarini xususiy operatorlar boshqaruviga o'tkazish boshlanyapti. Birinchi bo'lib Samarqand viloyati elektr tarmoqlari Turkiyaning Aksa Energy kompaniyasi boshqaruviga beriladigan bo'ldi. Kompaniyaga xalqaro tenderda g'olib bo'lganini tasdiqlovchi hujjat topshirildi.
Endi tomonlar o'rtasida davlat-xususiy sheriklik bitimi tuziladi va unga asosan Aksa Energy Samarqand viloyatidagi elektr energiyasi taqsimlash tarmoqlarini modernizatsiya qilgan holda 30 yilgacha muddatga boshqarish huquqini oladi. Turk shirkati $1 milliard investitsiya kiritishi mumkinligi aytilyapti. Eslatib o'tamiz, 2027-yil oxirigacha barcha hududlardagi elektr va gaz taqsimlash tarmoqlarini xususiy operatorlar boshqaruviga o'tkazish ko'zda tutilgan. Toshkent shahridagi bozorlarda avtoturargohlar narxi oshirildi. Poytaxt hokimining qarori bilan dastlabki 2 soat uchun tariflar o'zgarishsiz qoldirildi. Mashinani 2 soatdan ko'pga qoldirish narxi esa 2 barobardan 3,3 barobargacha oshirildi. Xususan, endi shanba, yakshanba kunlari Toshkentdagi birorta bozorga borib, mashinangizni 4 soatdan ortiqroq vaqtga avtoturargohda qoldirsangiz, 50 ming so'm to'lashingizga to'g'ri keladi. Shuningdek, bundan buyon poytaxtdagi bozorlar va savdo majmualarida tijoriy maqsadda video syomka qilish pulli bo'ladi. Buning uchun soatiga 5 million so'mlik to'lov joriy qilindi. Hokimlikka ko'ra, bu to'lov faqat professional kontent yaratuvchilarga taalluqli bo'lib, oddiy boruvchilarga, chet elliklarga va ommaviy axborot vositalari xodimlariga tegishli emas. O'zbekistonda Shajara nomli axborot tizimi yo'lga qo'yiladi. Bu haqda Adliya vaziri Akbar Toshqulovning davlat rahbariga qilgan taqdimotida ma'lum qilindi. Shajara tizimi orqali odamlar o'z shajarasini yaratishi, ajdodlarining tug'ilish, nikoh va o'lim haqidagi ma'lumotlari bilan tanishishi, genetik ma'lumotlar asosida uzoq qarindoshlarini izlashi mumkin bo'ladi. Yig'ilishda intellektual mulk, arxiv ishi va yuridik ta'lim sohalarini raqamlashtirish va isloh qilishga oid boshqa takliflar ham ilgari surilgan. Futbol bo'yicha O'zbekiston o'smirlar jamoasi jahon chempionatidagi ishtirokini nimchorak finalda yakunladi. Yigitlarimiz play-offdagi ikkinchi o'yinda Italiyaga 2-3 hisobida imkoniyatni boy berdi. O'yindan keyin bosh murabbiy Islombek Ismoilov shogirdlari bilan xayrlashdi. Milliy jamoamiz esa o'rtoqlik maqomidagi xalqaro turnir finalida Eron bilan golsiz durang o'ynab, penaltilar seriyasiga ko'ra g'olib chiqdi. Shundan keyin O'zbekiston FIFA reytingida 5 pog'ona yuqorilab 50-o'ringa chiqdi. Top 50 ga kirdi. Eslatib o'tamiz, hozirgacha bu reytingdagi eng katta natijamiz 45-o'rin bo'lgan. Nodirbek Yoqubboyev va Javohir Sindorov o'zbek shaxmatida sensatsion natija qayd etdi. Ular ikkalasi ham Jahon Kubogining yarim finaliga chiqib, bu bosqichda o'zaro ro'baro kelib qoldi va bu bilan tarixda ilk marta nomzodlar turnirida o'zbek shaxmatchisi ham qatnashishi aniq bo'lib ulgurdi. Qolaversa, yarim finalda yutqazgan vakilimiz 3-o'rin uchun bahs orqali ham nomzodlar turniriga yo'llanma olish imkoniyatini saqlab qoladi. Bahslar keyingi haftaga belgilangan. Ma'lumot uchun, shaxmat tojiga da'vogarlarning 2026-yilgi turniri 28-martdan 16-aprelgacha Kiprda bo'lib o'tadi. Turnir g'olibi hindistonlik Gukesh Dommaraju bilan dona surib, undan shaxmat tojini olib qo'yish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu hafta sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz, yetkaza olganlarimiz mana shular. Keyingi haftada imkon qadar yaxshiroq xabarlar qanotida ko'rishish nasib qilsin. Salomat bo'ling.